Hozir sizlar TextAway redaktorda ko'rib turgan narsalaring sizlarga ya'ni tanish, chunki agar hozirgi paytgacha darslarda ko'rib kelgan bo'lsalaring, Ruby haqidagi, ya'ni darslarimizni ko'rib kelgan bo'lsalaring, bittagi narsa sizlarga yangilik narsa yo'q, faqat yangilik bo'lgan narsa 2i bilan 2s. 2i integerda qisqartirilgani, ya'ni i harfi, s bo'lsa string, ya'ni matn. Endi integer, ya'ni biror bir narsani raqamga aylantirishda ishlatiladi deyilgan va keyingisi biror bir narsani matnga aylantirishda ishlatiladi deyilgan. Va bular pastga yozilgan, bittagilar o'chirib tashlasak bo'laveradi. O'chiramiz. Qisqartirishni o'rganib oldik bundan oldingi darsda. Endi programmani ishga tushirib sizlarga mazmunini, ya'ni bu programmani nimaga ochdik, tushuntiraman. Programmani ishga tushiryapmiz. Ruby 2rb. Ismingiz nima? Ahmad. Telefon raqamingiz? Xo'p, natija chiqdi. Ahmad bilan telefon raqam. Xo'p. Endi yana bir marta ko'rsatishga harakat qilaman. Endi telefon raqamda masalan, ismda nomer yozsam bo'ladi va telefon raqamda ism yozsam bo'ladi. Aslida telefon raqamda ism yozilmaydi-ku, misol uchun. Bosamiz, mana chiqdi. Ya'ni bu yerda kontrol yo'q, tushunyapsizmi? Nima desam ekan? Bizdan telefon raqam so'ralgan paytda klient любой narsasini yozib tashlasa, u bo'lmaydi. Shuning uchun biz telefon qismiga o'tamiz-da. Mana bu telefon qismida mana telefon raqamingizni kiriting deb shu chiqaryapti. Undan keyin bu t nimasi chiqyapti, variable chiqyapti, argument so'rayapti klientdan. Klient telefon nomer terish turiniga xohlagan deyapti. Shuning uchun klient xohlagan termasligi uchun, faqat raqam terishligi uchun biz qoida qo'yamiz to i, ya'ni integer. Faqat raqamni qabul qil degan. Tushunalingmi? Kiramiz, programmani boshqatdan ishga tushiramiz. Ismingiz deganda yana prikol qilamiz, programmani ustidan kulamiz va telefon raqam so'radiganda yozamiz. Endi natijaga qaranglar. 0 chiqdi. Nomer so'raydigan, ya'ni telefon raqam so'raydigan paytda natija chiqdi mana 0 deyapti. Nimaga? Chunki biz 2i ni qo'ydik. 2i nima ish bajaradi? Qachon raqam yozsangiz, o'shanda qabul qiladi xolos. Tushunalingmi? Yana boshqatdan programmani ishga tushiraman. Mana endi ishladi. Endi harf yozsangiz qabul qilmaydi degan. Tepadagi endi e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda nuqta 2 chiziqcha s qo'yamiz. Bitta narsa bor. S string bo'lsa, misol uchun, endi stringni bilasizlar, ikki qo'shtirnoq ichiga yozilardi narsa. Buning ichiga nima yozsangiz, xolasiz raqam yozasiz, xolasiz nima yozasiz, farqi yo'q unga. Xo'p, bitta qo'shimchasi, bu yerga chomp qo'shib qo'ysak yaxshiroq bo'ladi, chunki qator bundan keyingi keladigan savol javob pastga tushib ketmaydi. Tushunarlimi? Ya'ni telefon raqamli joylarda 2i deb ishlatasiz. Matnli joylarda 2s ni ishlatasiz. Agar muhim narsalaringiz bo'lsa, bironta programma qilganingizda, masalan, sizga kerak bo'lsa hali bu nimalar. Men misol uchun ko'p ishlataman, ayniqsa chompni. Xo'p, bugungi darsimiz mana shu 2i bilan 2s bularni o'tdim. Endi hozir bu darsdan keyin, xudo xohlasa, hozirgacha o'tib kelgan narsalarimizni amaliyotda dastur yasashni ko'rsataman, o'sha o'tgan darslarimiz bo'yicha. Hozircha shularda agar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Bundan keyingi dars o'ta qiziq bo'ladigan umid qilaman.